Xudo xohlasa, azizlar, videoni boshladik. Kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Kecha chorvadegilar to'g'risi qo'ymadi. Qancha kamazlarni ustiga davraga kirsam ham chiqarib yuboraverdi. Bugun, xudo xohlasa, sal qo'ldan kelgancha yaxshiroq olamiz. Faqat sizlar laykni bosishni unutmanglar. Hoshimga o'g'li. Xudoynazarov Hoshimga mashhur. 92% без подписчик ko'ramiz ekan. 8% подписчик imiz bor ekan, azizlar. Xudo xohlasa, hozir mana ekranga chiqarib ko'rsataman. Obuna bo'lishni unutmanglar. Muqradan O'rinbay akadan bir joynamoz 50 so'm keldi. Muqra Abdushukur hojidan bir ajoyib odiyal 50 so'm. Rahmat, Abdushukur bobo. Muqra Qahramon ukamizdan 50 so'm ketdi. Rahmat. Erkin, bularni bir tartibga sol axir. Erkin. Bularni tartibga sol, bu qanday gap? To'xtat. Bor bermaydi, bola shu xabar beradi. Oxir. E, bo'ldi, yosh bolalar, to'xtat. To'xtat hammasini. O bor. 60 kilodan yuqori sinab kelgan bir. O 60 kilolikdan yuqori bo'lsa. Ahkamni qilyapti odam. Bo'ldi, to'xtash, yosh bolalarni 60 kilodan yuqori bo'lsa. Sinab kelyapti. Hamma tomon bir besat qilma. 60 kilodan yuqori olib kel. Qo'lini keltirma bergan sudyalar. Boringlar bu yerdan. Bu yerdan boringlar, yosh bolalar. 10 000 ey. Bolachalar, 60 kilo bo'lsa ham chiqib kelaver. Bor, olib bor. Berma, berma hech narsa. Bor, olib bor. 60 kilodan yuqori solasizlar. 60 kilodan yuqorisini. Bo'ldi, qani boringlar endi. 60 kilodan yuqorisiz oling. Ey salaka. To'xtat yosh bo'lardi. Qaytarib yuboring gapni. Ey amaki. Bu yerda solib beriladi. Oltita, yettita paradan oshirmang. Oltita, yettita paradan oshirmang. Kun uzoq, hali ko'p at barakalla. Barakalla. Ana shuni olib kel, Elyor. Salomidan Fayzulla birodarimiz 100 so'm qo'shdi. Rahmat himmatingizga balli. Sekin toplashyapti-yu. Elyor! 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 Qara. Qaranglar. Ha, o'rtaga polvonlarni chiqaring. Polvon ko'p-ku. O'rta bo'shab qolmasin. Polvon ko'p. Harakat qiling. Bu egasini keyin o'qiyman-da. Davom. Ol. Solib ol bolam. Servis. Oling. Mana 90-yillar qayermani bolalar xizmatda, bari oq kepkada. Nijonidan Ahmadali qayirmadan bir servis 20 so'm. Oldiring. Eshonqul, o'rtaga chiq. Eshonqul, qayerdasan? Eshonqul. Qaysi uri? Hurmat qilib xizmatga chaqiryapti to'y egalari, jyuri. Marhamat. Bo'lmasa o'rniga boshqani chaqiramiz. Marhamat. Kelib xizmat qilib ber xalq uchun. Mana bolacha chiqib o'tdi, nima unday qilyapti? Yerlar shu kattaroqni tashlab, buklab tashlab. Fuzuli polvon, ha, yashang. Mafarojdan Fuzuli nomi ham juda klassik ekanda. Yahyo savobi bir servis 20 savob. Muqridan Akram ukamiz 20 qancha 50 savob olib ketdi. 100 savob olib ketdi, rahmat. Elyor polvonni chap qo'lidagi Manguberdi polvon qaymadan. To'dadan Sharvon bir servis 20 savob. 5 ta 6 paradan oshtirib turmang. Soling, o'rta bo'shab qo'yapti, tez-tez soling. O'rtadagi polvonlar. Men chaqirgan polvonlar keldimi? Protokolda yozilgan ekan bu yerda. Protokoldagi polvonlar o'rtaga tushsin. Federatsiya tomonidan protokolda yozilgan ekan. Sulaymon polvonni o'g'li Ibrohim Topancha Bo'ri polvondan 100 ming o'zbek puli keldi. Rahmat Ibrohimjon. Uvoq qishlog'idan Rahimqul hoji marhum Rahimqul hoji o'g'illaridan shu to'yxonaga 200 so'm kelib tushdi. Ming marta rahmat o'g'illariga. Otasini eslab, bugun xotira kunida otamni bir eslaylik deb mana shu yerga hissa qo'shyapti. Otangizga ming marta rahmat ota o'g'illar. Qara, ha, o'rtani ko'payting. O'rtadagi sudyalaringiz Ikromjon polvonlaringiz yo'q, Abdurahmon yo'q ekan. Ishongan polvonimiz. Qani o'rtaga? Tamom, xolala Elyor. O'rtada polvon Abdurahmonni o'rniga chiqardi. Tamom. Voy Elyor. Tamom. Erkin nima deyapti bu yigit? Internetsiz. Ya quyosh deqa uradi hozir. Quyosh uradi. Ha, qani harakat qilinglar, qani harakat qilinglar. Azizlar, qani harakat qilinglar. Sardor g'ayrat qil bolam. Senga yozsa g'ayrat qil bolam. Ha. Muqridan Jiyanali polvon. Abdujamil Ahmadali bir servis 20 so'm. Ha, yelar, olib ketasiz. To'da Davlat polvon. Qaymadan bilan polvon. Bularni tarozisi 60 kilodan pastda, mayli, 20 so'm bir servis. Sizlarga tarozi baland topdi. Tarozisi 60 kilodan yuqori bo'lsin. O'rtadagi polvonlar, tarozisi 60 kilodan baland bo'lsin. To'g'rilab berdi ya o'zini. Abdug'afur Zokir akadan 100 so'm. Rahmat. Bali. Ha, Abdulla aka, nima qilyapsiz? Abdulla aka mana bizning eng eski ko'ra polvonlarimizdan. Salomatmisiz aka, O'zbekiston. 300 ming pul olib kelib qo'shib ketyapti og'aynilarga. Rahmat, Abdulla aka. Umringiz uzoq bo'lsin. Abdushukur O'roqlidan, Ibrohim Qadamjo'dan bir servis 20 so'm. Ey sen! Ey sen! Nega qarang, operator, iltimos sizdan. Buni barini olib isbot qilolmaysiz-da. Buni barini. Mana bizga mushayt qilyapsiz. Katta polvonlar bo'ladi, ana shularni olasiz. Mayli, oling shulardan, bu tomon o'ng tarafdan turib oling bo'lsa. O'ng tarafdan. Davlat polvonni chap qo'lidagi Abdusattor Isfaradan Qayirma Diyor, bu ikkinchi kurashi. Ha, bir joyda emas, 50 so'm. Oldik. Ha, bo'lmasa nima qilasan, men hozir bu gapga boshqasini olib kelibdi, Davlatjon, bilasan-ku tartibni. Boshqasini olib kelsin, bu eski katta deyapti-da. Boshqa sheriklaridan boshqasini kelsin. Isfaradanmi bular? Isfaradan bo'lsa, erkin bu davlatga narsasini olib ber. Ha, Sarvar gapir. Sherdor polvon bergandan yuqori dayakdan Xayrullo ikkalasiga bir servis, bu ikkinchi kurashingmi deyman, 30 so'm. 30 so'm. Ha, shungacha. Ha, federatsiyadan Davlatjon, federatsiyani vakili Shavkat Zaripovni topshirig'i bilan Davlatjon o'rtaga tushib ketdi. Kalimetaldan u yigit. Davlat ukaga marhamat, Davlatjon o'rtaga tushib ketdi. Federatsiya Shavkat Zaripovni muovini hisoblanadi, o'rinbosari. Marhamat, federatsiyadan. Qorjon gapir. Gapir Qorjon. Qahhor polvonni o'ng qo'lidagi Omonbek polvon O'roqli qishlog'idan. Najmiddin Farg'onadan bir joylamas 30 so'm. Amin. Allohu akbar. Davlatjon xizmat federatsiyaning topshirig'i. Tog'angga aytma. Kurashni tartibga solib aylanib yurasiz. Ha, o'zingizni fikrlaringiz bilan kelib men bilan o'rtoqlashib turasiz. Salomat bo'ling. Marhamat. Ayt, ana shu bittasini o'chiring. Diyor Chavandozning dadasi Davlat polvondan Chashmasardan 100 so'm kelib tushdi. Rahmat polvon, rahmat Chavandoz polvon bu. Ha, Mirsaid polvonni xotirasi uchun solamiz, bo'lmasa yosh bolalar. Mirsaid polvonni xotirasi, ha. Kim edi? Muhammad Said polvon. Bir servis 20 so'm. Bir ayrildi. Mayda polvonni kelishgan edik-ku, bolajonim. Xo'p. Bo'ldi, bir servis 20 so'm. Rahbar, boshqa bunaqangi mayda bolalar olib kelma men oldimga. Sadriddin Chorvoqdan mana shunday bolalar olib kelgan. Chashmasardan Mehrob, ha? Ha, bir ko'ylak 20 so'm. Ha, rahmat Davlatjon, o'zingiz ishga tushib ketibsiz, rahmat. Qani gapiring. Doston polvon Ishqilidan, Abdujabor Oybaringdan bir ko'ylak 30 so'm. Allohu akbar. O'rta 5 ta 6 tadan oshmasin. Ey, o'rta 5 ta 6 ta juftdan oshtirmang. O'rtani Erkin polvon, o'zingiz aytganda ayting. 5 ta 6 tadan oshmasin. Ko'pi bilan 6 ta. Shoshmay turing. O'zbekiston Bo'rvoy ukamizdan G'aniyev Shodmonov Bo'rvoy 500 bo'ridan 100 ming kelib tushdi. Rahmat, Bo'rvoy aka. Abduvatta domla, domlamiz Abduvatta domladan 100 somon kelib tushdi. Rahmat, domla. G'oziyev Validan 100 somon, rahmat. Hamroqul chavandozdan dey. Turk Hamroqul chavandozdan dey. Qora Turk. Bir gilam otasiga rahmat. Hoji bobo otasiga rahmat. Ha, endi e'lonni sal. Men kurashchilarni e'lon qilaman. Gapir. Fuzuliy Mafalosh ikkinchi kurashi. Ramazon salomi bir servis 30 somon. Oling. Gapir. Azizbek polvon. Halol. Ziyodulla Chorvoqdan bir servis 30 somon. Gapir. Kimlar? Husan polvon yuqoridayak. Abdushukur O'roqli bir servis 20 somon. Birinchi olishi bo'lsa 20 somon. Ikkinchi olishi bo'lsa 30 somon kelmaydi. Oldimga ikkinchi olishi deb. Ubaydulla polvon Mashodan Nodirbek Qayvasdan 30 somon bir servis. O'rta 6 tadan oshmasin. Ramazon polvon Mashodan Sherzod Doniyorni Payyon bir servis 30 somon. Oldiring. Qarang, o'rta ko'payib ketibdi. Erkin, qarang. Federatsiya Hasanboy ukamiz aylanib qarab yuring. Sizni fikringiz kerak menga. Albatta. Albatta. Kim o'zi sudya? O'rtadagi polvonlar. O'rtadagi polvonlar. Solgan polvoningizni menga o'tgan solimga. O'zicha kelmasin. O'zicha kelmasin. Yetalab olib kel. Yetalab olib kel. Shunday. Hasanat federatsiyada kurash federatsiya Shahristonniki. Ey, o'zicha qo'yavermay. Albatta. Ey, solgan polvoningizni yetalab kel. O'rtada yoshlar ko'payib ketyapti. Assalomu alaykum. Oston, yaxshimisiz? Xo'p, Sardor, xo'p. Yo, katta ko'rmaganlar bir chakali turmaring. Bir sovg'a beraverma Farg'onalikka. Bo'ldi, ol, salomingni olib ket. Sen. Katta polvon bo'lsa, mayli, o qor. Seni ham fikring jo'ri, harakatingni qil. O'rtada davlat ko'payib ketdi-ku, bolajonim, o'tkazib qo'y. Aqlbek Nijoni va aql bo'laverish kerak emas. Xolqul Hoji Norqulov Xolqul Hoji nomidan bir gram mana yerda 50 ming pul kelib tushdi. Ming marta rahmat Xolqul Hoji. 100 ga kiryapsiz, umringiz uzoq bo'lsin. Yo'ldosh Hoji, Yo'ldosh akamizdan ham, yozuvchimiz, shoirimiz Yo'ldosh akamizdan ham mana bu yerga 100 ming pul kelgan. Ming marta rahmat sizga. Yo'ldosh aka, salomat bo'ling. Umrlari uzoq bo'lsin qariyalar. Qayerdasizlar o'zi? Xalqqa bir duo qilib berasizlar hozir. Sal tinchsin. Men sal keyinroq e'lon qilmoqchi edim. Yo'ldosh akam Xolqul hoji bu mana shu elni asoschilaridan G'ofur polvon ustozimizni o'rtoqlari, do'stlari. Bu insonlarni hech unutib bo'lmaydi. Qayta-qayta bularni so'zga olsak arziydi. Mana shu qishlog'imizni shu darajada obod bo'lishiga shular sababchi bo'lgan. Azizlar. Rabbim hoji qayirmadan 200 so'm olib kelib qo'shdi. Rahmat himmatingizga Balla hoji. Birodar. O'rtada odam ko'p bo'lsa o'tkazib qo'y bolam. Yerga e'lon qilsak ham. Ah. Chorvoq Dilovar polvon. Mehrib Pashi 120 so'm. Gapir. O'rta 30ta bo'lsa o'tkazib qo'y. Gap. Imomali To'dadan Manguberdi qayirmadan bir ko'ylak necha ikkinchi, uchinchi kurash 30 so'm. Oldi. Oldi, qara. Salomidan Samandar polvon Sherbek 120 so'm. Qohar polvonning qo'lidagi Abdulaziz polvon Proletar rayonida Mehroj Nejonov bir ko'ylak 30 so'm. Mehmon. Ha, adashmanglar bolajonlarim, men e'lon qildim, adashmanglar. Yo'q, onasi. Qaymalik Hojiqulov Muhammadi o'g'illari nomidan 100 so'm keldi. Rahmat himmatlaringga balla. Nodar Alisher do'stimiz nomidan 100 so'm kelib tushdi. Bahrom Macha davlatning o'ng qo'lidagi. Alo, yana Nodirbek Sirdaryo qayirma ikkinchi kurashi. Ikkalasiga bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Yozing endi. Bir servis, bir ko'ylak 30 so'm. Men oldimdan qochib turing. Davlat polvonning o'ng qo'lidagi Ehson To'dadan Husomiddin qayirma bir ko'ylak 30 so'm. Gapir. Abdushukur O'roqlidan Qaysi vaqtda? Akram Qarasaqil bu odam bir ko'ylak 20 so'm. Uchinchimi 30 so'm. Dilovar Chorvoqdan Bahodir Chashmasordan bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Oldi. Nazoratiga olsin Sardor. Egamberdiyevlar mashhur boyovut polvonlari Qo'zaydar polvon Bahri do'stimiz marhum qancha? 50 so'm bir dasta pul. Rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin polvonlarni. Olloh berdi, kel erkinga uchra. Ilhom. Olloh berdi, qayerdasan? Ilhom. Gapir. Bir chekkadan turinglar bolajonlar. Polvonlarim charchagan, beringlar tezim, turma. Mushat qilma. Erkin Merazov aka. Kim? Ko'ylak bir shermiz 30 somon. Oldiring. Ana o'rta ko'payib ketdi qaraganda. O'rta ko'payib ketdi. Ha, Hasanboy aktiv bo'ling. Ana shunday yordam berib turing. Ana shunday yordam berib turing. Kurashda tushasiz. Barakalla. Yo'q, sizni inkor qilib bo'ladimi? Siz bu dunyoga kezib polvonlardan borib olib kelib yuribsiz. Rahmat xizmatlaringiz uchun. Buni davlat ham, xalq ham bilib turibdi. Xizmatni qilavering, kam bo'lmas Xudo xolasa. Alhamdulillah. Marbotoyev Abdurashiddan, polvonlar avlodi Abdurashid Tog'achadan 100 somon. Rahmat Abdurashid tog'a. Salomat bo'ling. Ha, yana o'rtani ko'payib berganga o'xshaysizlar. Bolalar yugurmasin, chekka ol. Egar, chekka ol shu bolalarni. Chekkaga o'tkazib qo'y. O'rtada tartib bo'lsin. Bugun Hashim aka rahmatli farzandlaridan Baxtiyordan 100 ming pul kelib tushdi, rahmat. Havolar ber. Meni gapimga mushat qilmayman. Gapirdaman. Ollaberdi, Sirdaryo qayerdalik? Bahrambek Machchadan ikkalasiga bir talas 50 somon. Allohu akbar. Sharaf. Sharaf. Oqshotga yo'q de o'ynalmayman. Senga bermadimi? Baxtiyor Muxtordan Nerolk. Olim Muxtor do'stimizdan 100 so'm kelib tushdi. Ming marta rahmat Baxtiyor jo'ra do'stim. Ishingizga rivoj, sanjaringiz sog' bo'lsin Baxtiyor hoji. Bir duo baxshingiz kerak oldimga axir. Men pulni uzoqdan berib yuboravermay. Qani Baxtiyor hoji? Nevrolog, kandidat meditsinskiy наук. 200 somon ekan. Ha, yashaga ayting. Xato ketsam darrov ayting. 200 somon bergan ekansiz. Baxtiyor hoji qayerdasiz? Gapir hoji. Jo'rabek O'zbekiston. Alpomish Charpoq. Bu ikkalasiga bir ana shu chamadondagi adyol 30 somon. Gapiring. Oyatullo Chorvoq. Bodir Shashmazor. Bir ko'ylak bir servis 30 somon. G'ofur akam, G'ofur tog'amiz. Dakam mashhur dakam tog'amiz nomidan 100 somon farzandlaridan. Doston qara. Mayli, doston, asfalt qoldida. Olib kelavering. Mayli, shu ko'p ko'ylak toping. Amir Temur birdedan hozirgi yiqitgan bola. Umarqul Xoliga Umarqul akangizmi? Xoliga do'stimiz Umarqul do'stimizdan 100 somon. Ming marta rahmat. 200 somon to'g'ri ayting, tushuntiring menga. 200 somon. Himmatingizga bo'ldi Umarqul bobo. Jabborov Ahmaddan umrbog'imizga o'g'lidan 50 ming pul kelib tushdi. Rahmat Ahmadjon. Salomlik polvonlarni chaqirdik, bu yerda qarama. Ana terudi. Salomlik tog'alardan Abdal polvon, hamma Abdal polvon eng yaqin mana shu to'yaganlarning og'aynisi. Va Tursun Ali kecha ham Abdal polvon mashhur sahobining eng mashhur polvoni O'zbekiston Va Asadbek qana? Butun O'rta Osiyo taniydigan Abdal polvon o'zimiz bir himmat qilib chaqirdik. To'y egasi Abdal polvon tushib keling. Tursun Ali haqiqatan tog'alarimiz bu. Tog'alarimiz. Mayli o'zingiz himmat qilib bir narsa bering ularga. Nimaga bu sharaf yetmay qoldi? Bitta joylarimizni berasizmi? Tog'alar bular. Men endi Abdal polvonni sarobilikni bilaman. Mashhur O'rta Osiyo azalda taniydi. Ana shu G'ofur polvonni hammamiz shu shogirdimiz shularni. Hammamiz shogirdimiz. Abdal polvon oldimga tushgan bu. Hozir Hasanboy federatsiya a'zosi haqiqiy kurash tushunadi. Hasanboy ukamiz bilan to'y egalasi maslahatlashib Abdumital bir chiroyli qaytarma qilib tashlaganga bitta katta priz bor deyapti. Chiroyli qilib, halol qilib bir chiroyli qaytarma qilib tashlasin, biz priz beramiz deyapti mana shu Abdumital ukamiz. Hasanboy egalasi nazoratga o'zlari qo'ygan. Ey Hasanboy, sizlarga yoqsa shuni ham ko'rmay qilsam menga duo qilib bermanglar keyin. Qara sharafdamaga ko'ngil. Gapiring. Oxiri erkin o'zing ishga tushding, Ehson to'dadan. Sharaf ko'ngil shakka yo'q, ketaver, nima qilasan dedi. Qayerda? Husan. Ikkalasiga bir ko'ylak bir shermas 30 so'm. Gapir. Sen şaşma Abdal polvon. Proletardan Muhammad Ali polvon, Hayrimadan Shohjahon polvon. Ikkalasiga bir shermas bir ko'ylak. 30 so'm oldi. Oldi. Sardor gapir. O'zbekiston Isroil polvon. Va Shohjahon. Mahkam ishlar. Shohjahon Pashidan ikkalasiga mana bu papkadagi abiya bor, usti 30 so'm. Sardor qara bular. Amirbek Rijoli. Proletar ablar nechinchi kurash bu? Bular abiyal 30 so'm oldi bola. Bekzod, qarab Bizlar mana shu yonimizda turgan Abdal polvonni O'rta Osiyo bo'yicha tanimagan odam kam bo'lsa kerak. O'z davrining mashhur polvoni. Mana shu o'zimizni Qo'y yetmay ko'rmaydi. Ko'rolmaydi bu yerda. Birinchi kurashini ham katta xizmat qilgan. Ikkinchi kurashini ham katta xizmat qilgan. Qayerda bo'lsa mana shu Qayrimay erining eng yaqin do'sti. Hamma xizmatga tayyor. Hamma xizmatga tayyor. Shu hozir qo'limga 50 ming pul beryapti. To'yxonadan bir narsa berib keladi. Mayli, siz o'zingiz bunga beradiganingizni bering. 100 so'm beryapti. Shu ma'lum ko'rgan deydi, bitta xudo o'g'il bersin deydi, men bir katta kurash qilay deydi. Azizlar, qo'ldan bir duo qilaylik. Azizlar, mana shu Abdal polvonni qasdida bir Alloh bitta xudo o'g'il bersin, mana shunday yigit bersin. Amin. Allohu akbar. Rahmat hammangizga. Chola kirma bilat. Xayrullo Fazliddin Hojidan 100 so'm. Jamil Oybarik, Sanjar Muqul, bir ko'ylak bir shermiz 20 so'm. Hayot Shashmasor, Ahmad. Muhammadali qayirma. Bir ko'ylak bir shekilli 20 somon. Erkinjon, katta polvonlarni solish boshlamaydi. Ular necha bilan o'tiramaydi. Ayt gapir. Gapir, katta polvon chiqdi, mana katta polvon. Amir Temur Afrosiyob mahallasidan Fayziboy. Sherzod Bo'ragan bir talas 30 somon. Gapir. Toshpo'latdagi raisimizni Otabay Toshpo'latdagi raisimizdan 200 somon. Rahmat rais bova. Turatov Sog'liq nomidan 200 somon. Ekran bo'shab. O'xsham doktor O'roqlidan 50 somon bilgilar. Rahmat hammangizni himmatingizga balli. Qayerdan gapir? Shohjahon mana o'z bo'yicha mehmonlar qarang, tomoshabinlar. Chempionlar chiqish boshlandi. Shohjahon Farg'onadan o'z bo'yicha necha chempion? Sharafsizlar bormanglar, sharaf. Hoji Akbar O'roqli nechinchi kurash? 3-kurash. Bir talas 50 somon. Allohu akbar. Kim bu? Polvonlar kimlar bular? Ko'tarib qo'y. Ha, menga o'sha talasini olimlar. Stolni ko'tarib qo'y. Yemaydi. Uniki. Ey! Ular 80ga kirayotgan muqridan bir polvonimiz bor, hammamizni kurashga o'rgatgan. Nazar polvon bir o'rtaga tushgan, sizga talablar bor. Muqrilik Nazar akamiz, Muqri qishlog'i, Qirg'iz polvon. Hammamizni ustozimiz, sizga talablar bor o'rtaga tushgan. Nazar polvon, yaqin 80ga kirayapti. Ana shu polvon kerak bizga. Mayli tushsangiz ham, Hamroqul polvon tushsa ham mayli, har polvon tushsa ham mayli, bizga mayli. Belni maylab tushgan Muqridan Nazar polvon marhamat. Nima bo'ldi ana shu? Qayta ol. Ekran ham qayta ol. Boshqa gap yo'q, mana shular aytyapti. Qayta ol. Qayta ol, qayta ol. Suvga tepasiga qarab turing-da. Qayta ol. Qayta ol ekan. Men ko'rib turibman, qayta ol. Bir-biringni bosgani yo'q. Qayta ol. Gapir. Davlatjonni o'ng qo'lidagi Asadbek polvon. Proletar. Mehnat qilma. Zohid Chashmachordan ikkalasiga bir semiz bir ko'ylak 30 somon. Yana tashlab. Ana, ko'tarib qo'y polvonni. Amir Temurning polvoni hazillashma dedim-ku. Hammaga shunday bo'ladi. Kim chiqadi? Yo'q. Boshqa yerda emas hozir, boshqa chiqadi. Barakalla, barakalla. Barak. Qani, qoch. Qani qoch. Ey Shokur qilma. Shokur qilma. Shokur qilma. Gapir. Mana tog'a kelyapti joyim. Tushyapti-ku. Rahmat. Yillar O'zbekiston qayerdan? Ozodbek Nafarosh bir palas 30 somon. Oldi. Ha, Fayzullaga qo'shib chiqdingizmi? Ey yashang Botir Qurbonni bolalari. Frontovoy Botir Qurbonni bolalari. Fayzulla akam o'zi otaga o'xshab boryapti, ha? Haqiqiy otaga o'xshab qolibdi. Ya umringiz uzoq bo'lsin. O'zi ko'rinishidan faylasuflar. Omon bo'ling. Proletarlar kim? Muhammad Ali. Jaloqil Voqif polvon. Bir ko'ylak 530 somon. Hay, shuncha. Vaylar. Vaylar. Kervandir. El yarakchi. Va polvonni katta qilyapti. El yarakchi. El yarakchi. El yarakchi. Ural Hoji bobodan 100 somon kelib tushdi. Ural bobo hali bir 100 uzoq bo'lsa 80 ga kirdi. 80 ga boshdi Ural bobo. Ural boboni qayerdadir ko'rdim. Umringiz uzoq bo'lsa Ural bobo. Vaylar. El yarakchi. Rahmat sizga. Ha, qayerda yuribsan sen? Kim aytadi seni bir tashkilotchi deb ishonga? Gapir. El yarakchini ayt. Amirbek Rijolidan Ibrohim Qarasaqal bobo. Vaylar. Bir sheruz bir ko'ylak 20 somon. Oldiring. Oldiring. Ekran sosmi eshaklar? Hop sen ekranga oldiring. Men bo'ladi jatib. Oldingmi sen? Evet. Ekran olsang bo'ladimi? Ol. Ol. Ana Abdulkarim oldirmayapsan o'zing. O'zing oldirmayapsan. Solima aniqlar biladi o'zi qanday solim berishni. Gapir. Darruh Oybaridan Darruh, Zarruh. Muhammad Yasin Rafarosh. Bir ko'ylak, bir servis 30 somon. Ha, qarang. O'rtada yurganlar ko'payib ketadi, chiqar. Yurganlarni chiqar. O'rtada yurganlar ko'paysin. O'rtaga qara. Yo'q, o'rtada yurganlar ko'paymasin. Farruh Qayroq. Ha, nima? Islom karvonsaroydan 100 somon, Islom chavandoz. Ha, 100 somon. Obid Muqimidan 50 somon. Ishqaradan Mirzolidan 50 somon. Ha, Sharaf. İlham Qayirmadan. İlham Qayirmadan 200 somon, rahmat. Ha? Sharaf, tamam, Diyor polvon. Yangi, aha, Diyor polvon yangi. Ha, yurilar oldi-da. Vaziyatda Rossiya polvon chempionlari, vazir polvon Jabbar Rasulov, Xo'jand viloyati. Bir talas usti 50 somon. Oldiring. Chorvoqdan kim? Vaylar. Abdumir polvon. O'zi. Bahodir Chashmasor. Ikkalasiga bir ko'ylak, bir servis 30 somon. Tajiqul $100 keldimi? Yo'q, Tajiqul eski polvondan 100 ming pul berib bir yaxshi polvonga qo'yasan deyapti, rahmat qo'yamiz. Rahmat, eski ko'ra polvon Tajiqul. Rahmat. Yo'q, onasini. O, daqiq. Qara azizlar, mana u Shu to'y egasi, musobaqa egasi Abdumutal bir insonni yetalab keldi. Laqabi Lenin ekan. Haqiqiy ismi Rahmonqul, lekin Lenindan bekorchi olmadi bu. Demak, bir ish ko'rsatgan. Shu lider bo'yicha mana shu ko'chalarimizni juda mana shu qaymoq qishlog'ini chiroyli qilibdi. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Qalam bir narsa qilib bering. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Gapir. Jahongir qayirma. Orqadan tushyapti. Sherzod Bo'ragan bir talas 50 ming so'm pul, 100 ming so'm pul o'zbek puli. 100 ming o'zbek puli ana shekarasiga. Boyagi kurashni ko'rdingiz, boyagi kurashni. Qaysi Bo'raganlikka. Gapir. Shahriston Boraz polvon. Qayirmada kim? Imomlar polvon. Bir ko'ylak, bir shermiz 30 somon. Davlat polvonni qo'lidagi. Davlat polvoni avash. Qora soqol bu. Umrbek Mijonov bir ko'rishda kurasholdiga bir palas 50 somon. Mijonni bir uchinchi ko'rishi kurashi. Mana hurmatingiz bor. Bor. Narziqul polvonni hurmati bor. Narziqul polvon birodarimiz kecha juda ajoyib kurash qilib berdi. Butun bu raqamga kurash bo'lmaydi, juda ajoyib kurash qilib berdi. Gapiring. Saidjalol Oybalik. Muhammad Nozir. Nozir. Mafaraj. Bir servis, bir mana shu sportivniy ko'ylak. Qarang. Usta 30 somon. Va o'zbek pulida 50 ming bor ya. Qor polvon. Sizni hurmatingizga o'zbek puliga 50 ming. Gapiring. To'raxon polvon Chorvoq. Oshnam chiqdi. O'zbekiston qaymasi kim? To'rabek polvon. Jo'rabek. Bir palas. Bir palas 50 ming o'zbek puli. Gapir. O'zbekiston kim? Isroil. Rustam Chashmachar. 5. kurashi, 2. kurashi. Aka, Hay, bu o'tiraman desangiz mana joylari siqsak. Sumkadagi adyal, qo'y adyal. Usta 30 somon. Qo'y echkilar bor, sal hidi kelib turadi-da. Adashmang. Adashmang. Va alaykum assalom. Shoshma, ketma, ketma. Ketma bolajonim, ketma. Nabijana. Ey azizlar. Ey. Ey tinchlanib turing, ey. Ey tinchlanib, tinchlaring azizlar. Hop, bitta narsa e'lon qilaman, sizlardan bir duo so'rayman. Elimizda ajoyib insonlar ko'p. Mana shu hozir Xudoyqul akamizda Xudoyqul hoji, avvalgi xo'jalik raisi, tadbirkor, fermer bo'lib ko'p ishladi bu odam. O'g'liki qo'limga 200 somon pul beryapti, bir vatanga duo qilinglar deb. Azizlar, va qo'lni ochib bir duo qilaylik, shu akamiz bemor. Shu akamiz bemor. Elimizda kadr qanday bo'lmasin, Mo'ysafid bugun 76 yilligini ham o'tkazdi. Mana bu rahbarlar bo'pti. Xudo Xudovanda shu sog' omon bo'lib ketsin. Umri uzoq bo'lsin, mana shunday to'ylar qilsin. Amin. Allohu akbar. Mana Xudo roziga olib qo'ying. 200 somon. Abduqodir polvon Machadan Muhrimlar Atamurod polvon. Bir ko'ylak, bir servis 20 somon. Alijon polvon Qayirma. Javohir Chashmazor. Bir ko'ylak, bir servis 30 somon. Oldik. Muharram akani. Bu tushmadi. Ko'p aralashib, yo'q, keyin Azizlar, o'rtada chempionlarga mehnat qilamiz kurashda. Erkin. Erkin qayerdasan? Bir chempion katta bolalarni aytgan bitta yana qilaylik. Gapir. Davlat Qorasoqol buva. Yog'i bir servis 20-30 somon. Ha, menga berdi. Mahkam. Sanjar proletar Shoir Nigorov bir servis bir ko'ylak 30 somon. O'ldiring. Yiqitdiga, o mana shu bola yiqitdi. Nima yaratdi? 50 somon ber, 50 somonini. Ana shu ko'plar keldi. Barakalla, u burunni qashqasdan bo'lib kecha kurashda ish ko'rsatgan jarvoqda. Barakalla bola. Ikromjon polvon meni oldimga keyin endi. Maslanish bor. Ikrom polvon. Katta polvon o'tkazib keladi. Kamol Qaymadan Ehson To'da bir servis bir ko'ylak. Ana sportivniy ko'ylak. 30 somon. Beraka bolajonim Sarobidan Omonboyni jiyanidan. Ismi nima? Kim? Omonboydan, jiyanlaridan. Mana bir palas keldi. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Bersomni bermaz, ishga mushat qilmasin. Ishga mushat qilmasin. Gapiring. Gapir qahar. Mirkomiz Sirdaryo. Ozodbek Lafaraj bir palas 50 somon. Amin. Allohu akbar. Gapir. Ikrom kattalashtirib. Ha. Behruz bilan mana ovlab bitirib yo'q. Тебя не игра. Хе. А капот промadi bit. Hayır. Oybarikdan Baxtiyor polvon. Chorvoqdan Mehmet polvon. Bir ana shu to'plarga usti 50 ming. 50 somon. Ha? Gapir. Qalay kirib keldimi? Alo. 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 Ha? Ha? Neredesin? Ha? Diyarbek O'zbekiston. Ha, bu ham Diyarbek. Nechinchi kurashi? Ha. 4-chi bir palas 50 somon. Allohu akbar. Oldim. Aka. Jahongir yiqitdi aka. Bir somoni. Kim? O'zbek puli. Ber. Xolos. 100 ming ber bana o'zbek puli. Rahmat. Rahmat. Qani erkin keldingmi? Qayerdan u? Ikrom, qani Ikrom? Bor, bu yoqqa olib kel, Quroljon. Davlat olib kel. Gapir. Ha? Ehson to'la, ha? Ha, bir ko'ylak, bir servis, 30 so'm. Ikkovini sen meni oldimga kel, xohar. Davlat, o'shasini davlat. Mana ko'ptagi ham zo'r nijoni. Abduqodir Machodan Saydali ishqilib bir servis, bir ko'ylak, 30 so'm. Bo'ldi, kattalashtiringlar davlat. Davlat, chempionlarni topki, chempionlarni. Endi qani? Husan Fayzulla akaning o'g'lidan 100 so'm bir gilam. Rahmat. Samimiy polvon Tojikiston, Jahongir O'zbekiston. Ikkinchi kurashi. Bir ko'pda adyal. Hokimimiz akasi. Hop. Mayli, bir palas, bir serka. Hokimimiz akasi bu. Bir serka usti 100 ming. Allohu akbar. 100 ming o'zbek puli. Nima asa qarab? Solimini bermadim aka. Mehnat qilib kelyapti bola. Voy Nuriddin. Nuriddin, solimini ber, nima mehnat qilib kelyapti bola? Nega aka? Nega aka? Voy mehnat qilib kelyapti, solimini bermadi. Asadni ko'ray, 100 olaman. Asad Yo'z qayta oldi. Qayta oldi. Qayta oldi. Qanday halol? Qayta oldi. Qayta oldi. Tinchlik, osoyishtalik saqlansin. Faqat kurash ko'ramiz azizlar. Faqat kurash ko'ramiz. Chempionlarni solinglar, chempionlar ko'p. Kattalashtiring kurashni, mayda kurashlar olib kelmang. Mayda kurashlar olib kelmang, chempionlarni olib keling. Rahmat. Barakalloh. Barakalloh, shu qora mayka. Barakalloh. Rahmat, halol etibdi. Azizlar, Mana shu rayon tumanida men endi o'zbek tilida sof gapiraman. Ichki ishlariga ming marta rahmat. Mana shu ishlarni tartiblab boryapti. Ming marta rahmat o'zini xodimlari bilan. Samir maydonchadan Mirzo Savobi. Ketdi o'zbekka. Yo'q, xaloyiqni ishlaring. Tinchlik, polvonni tanishtiraman. Chempionlarni tanishtiraman, tinchlaring. Bersa 10 so'm beradi. Voy, echkini bering. Isfara Absattar polvon. Beri polvon Farg'onadan. Bir serka usti 100 ming so'm pul. Mayda polvonlar kerak, katta polvonlar kerak. Katta polvonlar, chempionlar kerak. Boshday kelib qolgan. Ko'rolmadi. Abjonni Oybayev. Servis ko'ylak 30 somon. Hozir bekor chiqarmaydi, ketayotganda chiqaradi. Kim? Sizlar polvon, Sirdaryo Obid akamni o'g'illari. Abdusalom Isfara. Bir ko'prik adyol. Ber, ber. 50 ming. Allohu akbar, bor. Otangdan duo olaverma. Narchakadagi aziz urug'. Qariyalar shu quloqni tagida g'uji-g'uji qilmasdan sekin gapiringlar. Mushak qilyaptilar ishga. Meni qariyalarim, meni hurmatli qariyalarim, azizlarim. Bu yiqilgan-ku, yiqilgan cho'rasanmi? Uyat bo'ladi. Hadi yiqitki seni qoraman aka. Kim yiqilgan, hadi yiqitki qayirmali, ya. Uyat bo'ladi. Qarmanlar qo'ydigan. Sezib qo'yding, ha? Hali gapir. Tushib yotdi qayta-qayta ularning bari. Sharif, Tojikiston, O'zbekiston. Bo'lagan, ya. Gavangir O'zbekiston. Bir gilam bir palas. Bir gilam bir ko'prik. Ko'prik mana bu. Nima deydi? Yostiq deymi, podushka deymi? Ha. Usti 150 ming so'm. Amin. Allohu akbar. 4-mi 5-chi kurash. Anasi, biz buyoqqa to'g'ri. Endi mayda bolalarni qo'yib borajani. Gapirmaydi. Orqasidan kelayotgan bo'lsa, 30 somon. Tez asli. Ye. Nuqul Marzulla ukamizdan 50 so'm. Rahmat himmatingizga Balluka xonim. 2 ming bo'lmaydi. Alam qilib ketdi-da, iskana va astatim ko'tdi. Oboni qarang, ey, oboyam, ey, bemalol kurashinglarga bor. Katta polvonni o'tkazib berdi. Allohni berganida endi Botir Qurvonni bolalari ham halol peshona ter mehnatdan topgan. Abdumiton halol peshona mehnatdan topgan. Ha. Aslibek qayerda? Yo'ngga ko'ylaklar. Bir servis, bir ko'ylak 30 somon. Bolajonim maydalarni olib kelmanglar, faqat chempion olib kelmanglar oldimga. Polvonlar ko'p kelgan. Polvonlar ko'p kelgan. Ayfon qori men oldimga bir Ayfon qori. Bir ol. Yo'q, yiqitgan bo'lsa yapti. Ayfon Buxoro. Yomon. Ikkalasini Ha? Mansur Proletar. Soli. Shoni, Nijori. Ha. Bir mana bu to'pli podushka. Bir servis, bir ko'ylak, usti 50 somon. Ana katta polvon ekan. Davlat polvon hurmatiga. Davlat polvon chempionlardan keyin Tojikiston chempionlaridan. Bu kattaroq qo'yaylik. Bu Botir Umonni bolalarini topgani tugamaydi. Katta solim. Katta solim. Sovrinlar ko'p. Ha, kattalar bo'lyapti. Boya katta chempionga qo'ydik. Gapir. Ha, Fayzulla aka, o'zingiz qarab ko'ring, bu ko'p ishlar yosh bolalarga xom bo'lib qoladi, o'zingiz qarab turganingiz ma'qul. Ha. Hay. Muhammad Xadir polvon Farg'ona. Dodibek polvon Charva. Bir talas. 100 somon. O'rning Alloh, ikkalasi ham chempion bo'lashlar. Ikkalasi ham taniyman, chempion bolalar. Yoz. Mana shu yoz deganimni yoz. Bir palas 100 ming qo'ydim narigi bolalarga. Yana endi ko'r, mana bu. Yana chempion chiqdi, qara, yoz. Sardorni chap qo'lidagi. O'zbekiston kim? Ilyosjon, Ilyos polvon. Jumanazar Chorva. Ikkalasiga bir palas 50 ming. Hozir. Ha, azizlar, mana bu yerda Abdumannon ukamiz Toshkent, mana shu qishloq 500 bo'ri otasini nomidan xotira kunlariga 100 somon kurashga olib kelib qo'ydi. Rahmat Abdumannon, xotirlab, otani xotirlab Abduvoy domlamiz nomidan. Rahmatli Abduvoy domlamiz Haydar va Abduvoy domla nomiga qo'yyapti. Rahmat Abdumannon aka. 150 somon ekan. 150. Ortiq akamiz, ustozimiz Ortiq akamizning o'g'illari, Toyjonning o'g'illari nomidan 200 somon kelib tushdi. Rahmat. Polvonlar tushinglar o'zlaring ham, ikki kurashdan beri ko'rmayapman. Ortiq akamning nevaralari. To'ychiyevlar. Mana shu To'ychiyevlar polvonlar o'rtaga tushinglar. Ortiq akamning nevaralari. Toyning o'g'illari 200 somon kelib qo'shdi. Rahmat sizlarga. Hamdulloh ukamiz, Jo'rab katta bobomiz, rais bobomizni o'g'li Hamdullohning nomidan 100 somon keldi. Rahmat Hamdulloh. Ana endi chekaga qara. Nima qara? Bu akangga qara. Bu akang, men ekalangim, meni o'g'lim ekalangim. Azizlar. Kim yiqitgan bor? Voy Murod. Bor enangni. Voy Murod. Bor men yiqitdim deb. Bor men yiqitdim deb. Onam yiqitdi-da shu bola. Shu bolacha yiqitlab qoldi. Ustiga tushdi-da. Gel otangga ayt. Otangga ayt. Ketmasin dedi, ketmasin. Hey. Yer chempionlar solimini ber. Kim yiqitdi? Kimga beramiz? Mana. Gap yo'q aka. Farg'ona. Ana shuni kattasini. Mehmonlarga kattasini. Ha, Yeka polvonga mayli. Olloh berdi. Halol faqat ko'tarib oladi shu bola. Ha, bu yigit ham chempion bo'lar ekan. Ismi nima edi? Behruz. Ikkalasiga bir palas, bir to'pla va adyal. Bittasini sotdim. Usti 100 ming o'zbek puli oldi. Ber aka. Mana shu polvonni sonini bering. Ber. Ana to'pla adyal ham ber. 100 ming o'zbek puli ham ber. Ber, ber. Ber aka, Behruz. Ber. 100 ming o'zbek puli. Rahmat senga. Yana bitta adres so'ramiz senga. Boshqa oladi, ikkalasi boshqa oladi. Boshqa gap yo'q. Oladi boshqa. Keling, keling. Kim bu? Otaman kim oladi bittasini? Ha, yo'ldosh ekan. 500 so'm. Yo'ldosh Voylar mana birodarimizdan 100 so'm keldi. Rahmat. Bittani olasiz. Sog'lom bo'ling. Yo'ldosh Voy. Birodar, keling. Allohu akbar. Rahmat. Gapiring. Abdunur polvon Chorvoq, Murodjon polvon Chashmazar. Bir ana so'mkadan katta ko'pda adyal. Usti 50 ming so'm, 50 so'm ol. Oldiring. Gapir. Mansur Proletar to'pli bitta adyal, usti 50 so'm ol. Oldiring. Elyor gapir bolam. Farg'onadan Muhammadjon polvon chempion bu. Hoji Akbar polvon qayerda? O'roqlidan. Mana shu so'mkadagi bir to'pli adyal, bunga ham 30 so'm. Bir 50 so'm. Mana chempion hurmati. Abbosxon, bormisiz? To'yga aytganingiz uchun rahmat. Choparingiz bordi oldimizga. Rahmat, Avazjon. Azizlar, bu mana shu e'lon. Avaz polvonni chempionni yaxshi taniysizlar. Yutuqlarga chiqib ketdi buni kurashi. Avazbek kurashi. Boshi bizni yerimizdan chiqqan. Qayirma o'roqli bir farqi yo'q. Mana shu Avazjonni kurashi yutuqqa chiqib ketdi. Haqiqiy chempion. Ukamiz ertanga butun yeldi. Butun polvonlarni ertanga kurashga taklif qilyapti. Erta 11-soat. Bugun kechqurun mashinalar qo'yilgan, hamma mana shu borib ko'rib oladi. Biz borganmiz. Hamma yer qo'riqqa tayyor. Hammangizni kurashga taklif qiladi. Salomat bo'linglar. Allohu akbar. Ko'na hamrohi chavandozning jiyani ekan bilmay qolibmiz, uzr. Ber polvon, harakatingni qil, o'rtaga. O'rtaga qara, yugurgan bolalarni to'xtat o'rtadan. Islom O'zbekiston az bola bu. Orqasidan kishi olaveradi. Qaytmaydi o'zbekistonliklar ham. Bir to'pli adyal 50 so'm. Olaver. Xudo peshonangni Xudo ochsin. Obid akam to'g'ri. Orqasidan chiqyapti ekan. Kurashda azaliy qonunga rioya qilolmay ilojimiz yo'q. Orqasidan chiqarib olasiz. Mayda bolalar to'xtatding, sen bolasan. Gapir. G'olibjon Chashmazor. Ya bu chempion bo'ladi. Shohjahon Qayirma. Bitta to'pli adyal 30 so'm oldi. Endi kattalardan olib otajon. Kattalardan olib kel. Mana chempion bola qani ber solmini. Sizga qo'ydikmi, nima qo'ydik? Palasni nima qo'ydik? Ber palasni. Ber chempionni palasini, palas ekan. Ber. Abdulatif. Abdulatif o'zimni Azim polvon akamizni ulug'lari, o'zimizni polvonimiz, Qayirma qishlog'ining polvoni. Ha, Javkandaga o'zimizniki Rahmonli Abdurahmon polvon rahmatli kurashganman men bular bilan. Javkandaga o'zimizni odamlar. Ikkalasiga bir sherka usti 100 ming so'm, 100 somon. Amin. Allohu akbar. Yaxshi. Azizlar, bitta narsa e'lon qilaman, davlat yurgizasan ishni. Davlatjon. Boyagi Belarus bolalarni solimini berdik-a, haqiqiy chempion bo'ladi. Bayovutdan temir ekrasini olib kel, bir katta solim qo'yaman. Bayovutdan temirdan ekrasini olib kel. Aslida buni solimni Bayovutdan bo'ldi. Gap. Nosvoyni tashlab turib keyin gapiring. Ha, yo o'zingni shunaqa gapirasan. Ha, gapir. Ha, qisson. Ikkalasiga bir to'plarga 50 somon. Oldiring, baraka. Oldiring. Tolibjon polvon proletar, Jaloliddin polvon Rijonov. Mana shu bir to'plarga usti 50 somon. Oldiring. Oldiring, boshqa gap yo'q. Mana chempion bola yana yiqitdimi? Otangga rahmat. O'zbekiston armonda qolsang yana qayta olib janjal qilmay yiqitdi. Armonda ming marta rahmat chempion bolaga. Ismi nima? Ha? Yerini aylantir bu O'zbekiston polvoni bu kecha ham ish ko'rsatdi shu bola. Shu bolani ham bir aylantiringlar, shu uzoqdan kelgan ha. Uzoq. Ko'rsat qozonni. Kecha bitta. O'g'illarni aytadi, Ela momo, Hoji ona. O'g'illaridan 100 ming so'm. Ela momo, Hoji ona ekan 100 ming so'm beribdi Hoji ona, umringiz uzoq bo'lsin. O'zbekiston. O'zbekiston. Toshpo'lat Hoji, raisimiz Toshpo'lat Hoji akamiz mana shu Shahristonni mana shunday shu darajada boqqa, go'zal diyorga aylantirishga hissa qo'shgan Toshpo'lat akamiz, hojimiz 200 so'm olib qo'shgan. Rahmat, katta kurash qilib bergan o'g'lini xotirasiga, qahramonni xotirasiga. Bunday paytlarda bunday odamlarni tilga olmay ilojimiz yo'q. Ha. Chempionlar kelasan. Butun Botirqumonni og'aynilari, amakilari, to'y egalari so'rib tugamaydi. Katta qishloq juda achchiqlangan hozir. Ikkala beklari oldinda o'tiribdi. Ikromjon kelsin axir, Ikromjon qani? O chempionlardan chiqaman deb ketuvdi. Qochinglar. Ha. Ajradimi? Ha, bo'pti. Ikkalasini ajratasan. Bo'ldi, qog'ozni ajratib beringlar polvonlarni. Beringlar beradiganni. Qog'ozni polvonlar kel bu yoqqa ajrat. Ajrat ikkalasini. Ha. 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 Birodarani aziz, azizlar. Azizlar, ey, chempionli chempionlari chiqyapti Mirobod. Qahhor polvonlari xalqqa qarating. Qahhor polvonning qo'lidagi Absalom polvon. Absalom polvon chempion. Narigi o'zbekistonlik kim? Bo'ri polvon. Ikkalasining o'rtasiga bir serka, bir palas, bir to'pli adyol, usti 200 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Chempionli chempionlari Absalomni diqqatga ko'z oldida turasiz. Ey! Absalomni bel oldimga kelmay ko'z oldimda ko'raman uni kurashini. Mana shu yerga hokimlarni to'g'riga, hokimni to'g'riga. Qahhor hokimni to'g'riga olib borgin. Ey, eng katta polvonlar, ha. Nachalnik berasan to'g'riga olib bor ko'rsin. Chempion, chempionni chempionlar ekansiz. Qaysi biriga? Hech kim aytmadi. Ko'pladi yo'lni qanchadir. Davlat, Davlatjon. O Behruz bilan Piyomulda olib kel. Ana shu chempionni olib kel Davlatjon. Ya, ha, tog'a. Shoshmang, shoshmang. Qahhor Pashshi mana shu Abdulkarim og'aylar Qahhor domla. Qahhor domladan 200 so'm kelib tushdi. Halol, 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 halol. Halol Absalom polvon yiqitdi. Rahmat Qahhorjon. Rahmat. Yiqilma. Yiqilma, solib kelgan Absalom solib. Absalom solib ber Abdulkar Erkin. Absalom sol. Absalom degan. Absalom degan qo'lingga qo'yay bolajonim. Aytsin. Birodar aziz. Aziz Isfara, birodar, chempion barakallah. Barakallah, bering solibni. Ha. Qani bir shakar turinglar. O Fazıl aka nimaga aralashaverasiz? O ko'p qoniqmayapsiz bizni ishimizdan. Ha, yasha, yasha. Azizlar orqasi. Ha? Menga qaranglar. Uni meni oldimdagilar. Qiyshiq qilma, jim bo'l. Gapirma. Sardorni o'ng qo'lidagi Behruz polvon Machadan Jabbar Rasulov polvon haqiqiy chempion. Temurjon polvon o'zimizni Bayovutdan Egamberdiyevlar sulolasi. Egamberdiyevlar sulolasi haqiqiy chempionlar sulolasidan. Haqiqiy chempionlar. Bitta gap. Men hech o'zi davlat yotib o'tirib bo'lmaydi. Faqat ko'tarib oladi ular. Yotib через praktik. Ha, bari. Ana shunday. Ikkalasiga. Qoch, qoch, bunday kel. Ey, ikkalasiga bir palas ko'rsatdi. Yoz. Yoz, yoz. Bir palas. Bir ko'pra одеял. Usti 100 ming so'm. Olaylik. Allohu akbar. Oldi. Nima davlat, nima gap bo'lyapti davlat? Nima deydi? Erkak, erkagini berdik erkak. Salta, salta. Ol, bersin. Ol, ol. Bunga qara, ey. Birosa qilasan, orqang, yelkang tegmasa oson. Agar bir yelkang ham tegsa bekor. Davlat, lishni qarab turasan. Bir palas, bir ko'pina adel 100 ming so'm pul. Gapir. Ah. Isroil polvon Sirdaryo. Bo'raganlikka yana urdik-ku u. Ashraf polvon Sarobi. Ha. Tak, bir ko'pina adel 50 ming so'm, 50 somon. 50 somon, bir ko'pina adel. Qoch dedim. Abdultal. Abdultal berdi. Haydavering barini mana shu yerda. Hey, hey! Hey, ortadagi sudyalar. Xafa bo'lganlar ishlaringni amalga oshirolmayapsizlar. Kim meni oldimga yetalab kelgan odam tepasida tursin, qimirlamay. Voy, men senga sovg'a. Boshqa qo'shmasin shuni. Ketgan gap ketasan. Amriddin polvon Chavondan. 1 gram. 1 gram 100 ming. 100 somon. Muhammad Farg'ona bu nechinchi kurash mana shu bolani? 4-5 kurash bo'ldi. Ikkinchi kurash. Ha. Bir palas yozinglar. Bir palas usti 50 somon. Qoldi. O'talik menga qaranglar. O polvonlar ajramasdan qarab turmayapman. Hamma ajramay qarab tur. Berdiyor Bequl ukamiz 50 somon olib qo'shdi, rahmat. Ermatov Umrondan 50 somon, rahmat. Absalom. Absalom. Azizlar, quloq turing. Quloq turing. Qoch. Qoch berdaring. Davlatning o'ng qo'lidagi Absalom chempion. Isfaradan. Davron polvon Farg'onadan. Ikkalasiga bir serka, bir palas, bir to'pli adyol. 150 ming pul. Amin. Allohu akbar. Mana shu kaldi. O'zbek puli. Mana shu kaldi. O'zbek puli. Chunki ana O'zbekistonlik puli, o'zbek puli. Mayda chambi. Ana shu kurashga qara. Qara, o'rtani boshqa kurash qo'shma. O'rtani 5-6 ta kurash qo'shma. Davlat. O'rtaga qarab 5-6 ta kurash qo'shma. Va alaykum assalom. Umringiz uzoq bo'lsin. Safaron jiyanlar Oroldan, O'roqli. Sopqoz bo'ldi. Safarali jiyanlar. Ha. O'zingiz Safarali jiyanidan mana shu oqsoqolimiz Yangiyer sovxozi, Yangiyer Xos rayonidan 300 ming pul olib kelib qo'shyapti. Amin. Yuzingiz yorug' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Hali yosh ko'rinasiz, uzoq yashang. Allohu akbar. Salomat bo'ling. Voy oyoq urdi. Ey azizlar, bu esabni ismingiz nima edi? Ey quloq solib turing azizlar. Ey yerimga quloq sol. Qo'limga yana bir dasta pul beryapti, o'zbek puli. O'g'limga bitta Xudo o'g'il bersa, shunday kurash qilib beraman deyapti. Qarab qo'l ochib bitta duo qilaylik. Ilohi amin. Parvardigor shu oqsoqolni niyatiga yetkazsin. Alloh Xudo o'g'liga bitta o'g'il bersin, mana shunday yerga kurash qilsin. Amin. Allohu akbar. Umringiz uzoq bo'lsin. Salomat bo'ling. Ey! Botir Qurbon, mana shuni yine Botir Qurbonni naq jiyani ekan. Rahmat. Bergan pulingizni men bergan kitobda oqsoqolga beraman. Duo qiladi. O'zingga qarang. Abdul, o'zing bordagan ana shu yerda mo'ysafid bor. Mana shularni mana bergan pulini. Yo'ldosh mo'ysafid bor, ha? U Xolqul hoji bor. Yana bir ikkitaga shuni ko'rib bering. Duo qilsin shular. O'rol hojiga. Yetmaganini cho'ntakdan qo'shing. Dara bering o'ppa. Ha. Ana nasib. Ana. Bektorayev Abdulloh hoji birodar do'stimiz, o'qituvchi, domla birover ma'rifga o'zini bag'ishlagan Abdulloh hojidan 100 so'm kelib tushdi. Umringiz uzoq bo'lsin hoji. Marziyev Zuhriddindan 100 so'm, rahmat. Ber, polvon so'mlarni berganlar. Ha, so'mlarni bering. Qahhorjonni, quloq solib turing. Polvonni taning. Qahhorjonni o'ng qo'lidagi. Sardor polvon, Sirdaryodan jahon chempioni. Jahongir Savobi. Ikkalasiga bir talas 50 so'm, 50 ming. Allohu akbar. Qarang, oxirigacha qarang. Hop salom. Hop salom. Hop salom. Hop salom. Qandaydir hop salom. Ko'p o'zingni qaytarma. Butun jinoiy ko'p o'zingni qaytarma bolam. Shoshilmang, shoshilmang. Shoshilma, mavzanatdan chiqarib olishni o'ylang. Mavzanatdan chiqaring. Yordam doring mayli. Bu katta polvonlar bular. Gapir, Elyor. Mochadan Murodbek polvon. Qayirmadan Nasib polvon. Bir to'pli adyal 50 ming so'm. Oldi. To'pli adyal. Barakalla. Barakalla, barakalla. Bizdan nima ketibdi? Boya o'zi qo'limizga pul olib kelib berdi. Duo qildikmi yo'qmi? Azizlar, agar qilmagan bo'lsak bitta duo qilaylik. Mana shu Baxtiyor nevrolog kichkina o'g'liga bir Xudo bersa deydi. Bitta kurash qilib berish niyatim bor deyapti. Toshbolat akamizni ukasi Baxtiyor nevrolog. Kichkina o'g'limga Xudo bersa deyapti. Boya pulini ham berib yuborgan esimizdan chiqdi. Kelinglar qo'lni ochib bitta duo qilaylik. Bitta shunday kurash qilib bersin. Amin. Xudoyo Xudovonda Baxtiyor do'stim niyatingizga yeting. Katta yig'inlar qilib berish sizga nasib qilsin. Allohu akbar. Bozor Jumayevdan Chashmazordan 50 so'm. Rahmat. Himmatingizga balli. G'aybullo hoji O'zbekistondan 100 ming keldi. Rahmat, salomat bo'ling. O'roqli polvon yiqitdimi? Otga ertaga kurash O'roqlida. Ertaga javon uramiz chempionda. Avval chempionni kurashini ertaga javon uramiz, Xudo xolasa. Usta Mannon Muquridan 50 so'm. Rahmat himmatingizga balli. Farg'onadan Fayzbek polvon, Sardarni chap qo'lidagi. O'g'aqlidan Ro'zimbek bir palas. Ertaga kurash. Bir palas 100 ming. Amin. Allohu akbar. Qara, Sardor o'zi qarab turib oladi. Tashlab berdi. Kim yiqitdi? Ha, o'zbekni yiqitdimi? Ha, shu молодец, ha, polvon. Davlat nima bo'ldi? Temurbek aka, u Temur norozi bo'ladigan polvon emasda. Men bilamanda Temurni, u norozi bo'ladigan bola emas. Kecha Absalamda yiqitib qo'ydi. Mana shu mo'ysafid O'roqlidan Omorqul aka, rahmat. 50 so'm olib kelib beryapti. Rahmat, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, oqsoqol. Mana olib qo'ying. Davlatjon nima bo'ldi? Bo'ldi, bitta gap. Bitta gap. Ne bitta gap? Ya azizlar. Solimni Behruzga bering. Ha, Temurbek umuman boshqa kurash oladi. Bering Solimni Temurbekka. Temurbek yiqilgani yo'q, boshqa kurash oladi. Solimni beringlar. Temurbekka ham solim ber. Yo'q. Hech narsa qilmaydi. Temurbekka bitta gilam ber. Temurga bitta palas ber. Aytganimni qil, Temurga bitta palas ber. Ber, Temurni yana boshqa solamiz. Boshqa solamiz. Boshqa bitta to'g'ri chempionga solaman shuni. Bo'ldi, boshqa mayda kurash olib kelma men oldimga. Mayda kurash olib kelma, Davlatjon. Mayli, ayt.